Bu joyda tong, xushbo'y qahva va mazali kruassan hididan boshlanadi. Bu qahvaxona asoschisi, rahbari va xodimi Ayjanim Junushaliyeva. Maskan Bishkekdagi o'nlab shunga o'xshash qahvaxonalardan ancha farq qiladi. Ayjanim qahvaxonani kitob do'koni bilan birlashtirgan. Моя цель была помочь студентам. Mening maqsadim kitob mutolaa qilib dars tayyorlash uchun qulay sharoit yaratish orqali talabalarga yordam berish edi. Maktab o'quvchilari uchun ham bu joy juda qulaydir. Yaqinda universitetni tamomlagan Ayjanim bir necha chet tillarini biladi va o'qishni xorijda davom ettirishni rejalashtirmoqda. O'z biznesini ochgunga qadar uni hijobli ishbilarmon qizni qanday qabul qilishlari xavotirga solar edi. Biroq amalda dindosh musulmonlar ham va o'zga din vakillari ham bundan hech qanday ziyon chekmasligi ma'lum bo'ldi. Своим примером я хотела показать, что Men o'z misolimda ro'moldagi qizlar o'z dini, me'yorlari, urf-odatlarini saqlagan holda atrofdagilarga yomon ko'rinishdan qo'rqmay muvaffaqiyatga erishishlari mumkinligini ko'rsatmoqchiman. Tabiiyki, yaqin odamlarning yordamisiz maqsad sari intilish oson bo'lmaydi. Ayjanimning otasi diniy sabablarga ko'ra qizlarni cheklab qo'yishni xato deb hisoblaydi va hatto qizini o'z biznesini ochishiga undagan ham. Надо открывать правильный путь. Odamlar uchun foydali bo'lgan to'g'ri va ravon yo'lni ochib, yo'l yo'riq berish kerak. Qahvaxona masjidning ro'parasida joylashgan. Shu yaqin atrofda Ayjanimning onasi musulmonlar uchun kiyim-kechak va boshqa buyumlar sotadigan do'kon ham bor. Ayla Isenbayeva 20 yoshidan kichik va o'rta biznes bilan shug'ullanadi va bir zumda taqvodor bo'lib ham qolgan emas. Lekin haqiqiy musulmon bo'lish orqali musulmon ayol degan nomga musharraf bo'lgan. Religiya nasha ne zapreshayet. Bizning dinimiz buni taqiqlamaydi. Aksincha, hammamiz o'qib, bilim olishimiz, ishlashimiz, zamon talabiga muvofiq shart-sharoitlarni tuzishimiz kerakligini buyuradi. Ayol kishining ishlagani yaxshi, bu chuqur bilimga ega bo'lish bilan birga o'ziga bo'lgan ishonchni oshiradi. Men turli mamlakatlarda bo'lganman va bizning Qirg'iziston ayollari juda faoldir. Aida Isenbayeva fikricha din va e'tiqodidan qat'i nazar kishining fe'l-atvori va axloqiy tamoyillari yaxshi tadbirkorni shakllantiradi. Qaysi dinda bo'lmasin, asosiysi davlat qonunlariga rioya qilish va mijozlar bilan halol munosabatda bo'lishdir. Nozik tabiat ayollarga xos gul parvarishlash mehnati. Bu mo'jaz gulchilik san'ati. Qirg'izistondagi bahoiylar jamoasi a'zosi Lidiya Zeynalova xonaki gullarni professional darajada o'stirish bilan birga estetikaga katta e'tibor qaratadi va natijada o'simlik, tuvak va boshqa unsurlar ijod mahsuli o'laroq noodatiy va qiziqarli shakllarni keltirib chiqaradi. Lidiya nafaqat gulcha, shuningdek u o'zining san'at va landshaft dizayni sirlari bilan o'rtoqlashadigan mashhur va mavzuga xos video blogni ham yuritadi. Yoshlikdan ko'ngil qo'ygan gullari butun hayot mazmuniga aylangan. Lidiyaning aytishicha, u o'z biznes faoliyatida genderlik huquqlarida va diniy e'tiqodi borasida ham hech qanday qarshiliklarga duch kelmagan. U tadbirkorlarni dindor yoki xudosizga, erkak yoki ayolga ajratishga odatlangan emas. Asosiysi, inson mehnati jamiyatga foyda keltirish kerak. Я думаю, что сейчас даже если какая-то часть общества считает Jamiyatning qandaydir qismi ayol kishi uyda o'tirish kerak degan g'oyani ilgari sursa-da, hayot charxpalaga aylanish natijasida ayol kishi ma'lum muddat oilasiga, farzandlariga g'amxo'rlik qilgach, vaqt o'tib o'zi jamiyatga foyda keltirishni istab qoladi. Agar ayolga jamoatchilik tomonidan ehtiyoj bor bo'lsa, bu uning oilasi uchun ham katta ahamiyatga ega emasmi? Men mana shunday fikrdaman. Bu oilada ayollar ham faol mehnat qiladilar. Lidiyaning qizi Tamila o'z badiiy ustaxonasida buyurtma qilingan mana bunday sovg'alarni tayyorlaydi. U qo'lda tayyorlangan sovunlarni ishlab chiqarmoqda. Men ijod bilan global ma'noda shug'ullansam kerak. Kigizdan kartinalar yarataman, chizaman desam ham bo'ladi. Ayni damda sovun tayyorlashga kirishganman. Bahoiy dinida izdosh va ishbilarmon bo'lish mas'uliyatning bir qismidir. Tamillaning e'tiqodiga ko'ra, bahoiyizm tamoyillaridan biri shaxsiy axloqiy qoidalarga qat'iy rioya qilish zarur. Bu shuni anglatadiki, biznes halol va sidqi tildan olib borilishi kerak. Мой труд конкретно, да? Meni zimmamdagi vazifam, mehnatim bilan dunyoni yaxshilash istagiga ega va shu bilan birga o'z manfaatimni ham ko'zlayman. Bu taqiqlanmagan, aksincha qo'llovga ega. Har bir dinda birovga qaram bo'lish yoki tilamchilik qilish maqtalmaydi, chunki u bilan ish yoqmas va dangasalik kelib chiqadi.
Bu xususiy stomatologik klinika. Uning bosh shifokori va asoschisi nasroniy diniga mansub Tatyana Ni. Unga 10 yil avval Germaniyadan kelgan dindoshlari kutilmaganda stomatologiya ochish uchun sarmoya taklif qilishgan ekan. Bugungi kunda Tatyana klinikasi Bishkekdagi mashhur klinikalardan biriga aylangan. Если ты стараешься, делаешь всё возможное. Agar harakat qilsangiz, qo'ldan kelgan bor kuchni, iste'dod va ishtiyoq bilan sarflasangiz, odamlarga yaxshilik qilishni chin dildan xohlasangiz, bu siz kutgandan ham ziyoda 100 barobarga amalga oshadi. Mening hayotimda ham mana shunday bo'ldi. Tatyananing aytishicha, uning klinikasida har qanday mijozga din va e'tiqodidan qat'iy nazar bir xilda yondoshiladi. Mijozlarning fikri va e'tiqodining o'ziga xos farqi hech qanday muammo yaratmaydi. Обычно это исходит от лидеров конфессий. Ba'zi peshvolar boshimga biror narsa yopib olishimni talab qilgan hollar bo'lgan. Bu qiyin emas edi va darhol tibbiyot bosh kiyimini kiyib olganman. Taqvodor ayollarga bo'ladigan bosimlar menda uchramagan. Men Xudoga ishonishimni bemalol ayta olaman. Diniy jamoalarda tadbirkor ayollarga bo'lgan munosabat bir xil emas va ko'pincha bir-biriga to'liq tasdiqlashdan ayblashgacha qarama-qarshi keladi. Ammo davlat rivoji va gullab yashnash uchun ayollarning biznes sohasiga kirishi iqtisodiy turtki bo'lib hisoblanadi. Qirg'izistonda rivojlanib borayotgan diniy pluralizm bu davlatni mustahkamlashga yordam beradigan tendensiya.